Assalomu alaykum Lifeuz kanali obunachilari. Bugungi videomizda sizlarga nemislarning nima uchun shohlikni bulg'a kiyganligi haqida ma'lumotlar beramiz. Demak, boshladik. 20-asrning ko'p yillarida Germaniyada tajovuzkor harbiy kuch hisoblangan nemis askarining suratini shohlikni bulg'asiz tasavvur qilish qiyin edi. Ushbu polat bulg'alar yovuzlikning haqiqiy ramziga aylandi va ularni kiyganlar hamon natsizm bilan bog'liq. 1-jahon urushi 1914-yilda juda jadal ravishda boshlandi. Barcha mamlakatlarning harbiy xizmatlardan eng ko'p shikoyatlar shlyapalardan kelib chiqqan. Janglarda endi faqat askarning boshi ko'rinardi. O'sha paytda nemis armiyasida ular teridan tikilgan dubulg'alarni kiyishgan. Fransuz va britaniyaliklar esa faqat shapka kiyishgan. Tez orada barcha qarama-qarshi kuchlar metal himoya dubulg'alarini ishlab chiqardilar. 1915-yilda Germaniyada temir dubulg'aning o'ziga xos versiyasi mavjud edi. U Gannover universiteti doktor Friedrich Schwert tomonidan ishlab chiqilgan. Dastlabki namunalar hujum bo'linmalari askarlari, snayperlar, safirlar, kuzatuvchilar tomonidan olindi. Keyingi yili dubulg'a ommaviy ishlab chiqarila boshlandi va u Stahlhelm M16 deb nomlandi. Doktor Schwert shamollatish uchun teshiklari bo'lgan dubulg'aning yon tomonlariga shoxlar qo'shib yasattirdi. Ammo dubulg'aning ushbu shoxlaridagi teshikchalarning maqsadi faqatgina shamollatish uchun emas edi. Ular qo'shimcha zirhlarni, ya'ni himoya po'lat plitalarini ulash uchun kerak bo'lgan. Bu juda og'ir edi. Shuning uchun u faqat urushlarda kiyilgan. Qalinligi 6 mm'dan kam bo'lmagan masofada o'qni to'xtatish uchun yetarli deb ishonilgan. Kaskalar kichik kalibri o'qlardan qutqarishda yaxshi edi. Miltiqning to'g'ridan-to'g'ri zarbasi ham plastinkani teshmadi, lekin bu kaskalar askarni tom ma'noda bo'ynini sindirdi. Shu sababli hech kim zirhli plitalar kiyishni xohlamadi, ammo dubulg'adan shoxlarni olib tashlashning iloji bo'lmadi. Xarakterli ko'rinishga ega dubulg'alar ko'p yillar davomida ishlab chiqarilgan. Dushman askarlari hatto nemislarni masxara qilishdi. Taniqli nemis po'lat dubulg'asi uzoq vaqt davomida nemis militarizmi va natsizmining belgilaridan biriga aylandi. Kanalimizga obuna bo'ling, kommentariyalaringizni yozib qoldirishni unutmang. E'tiboringiz uchun rahmat.